Xo'sh, Free Fire'chilar, hammaga assalomu alaykum. Nozim FFni ko'p kishi taniydi. Free Fire'chi o'z vaqtida legenda bo'lgan. O'sha Nozim FF bilan bugun чёткий video olmoqchimiz. Qani, Nozim FF? Hammaga assalomu alaykum. Biz Free Fire'chilar. Короче, xudo xohlasa, bugungi videoyimiz M500 pistoletni bilasiz, Nozim? Да, bilaman. O'sha pistoletda hech kim qilmagan kontentni siz bilan birgalikda qilamiz. M500 оружия sida siz bilan birga bir o'ynaymiz. Agar siz mani M500 оружия sida mani yutib qo'ysangiz, agar sizni счёт ingizga 5000 алмаз tashlab beraman, 5000 алмаз. Agarda mandan yutqazsangiz agar, u 5000 алмаз obunachilarimizga ketadi. Qanday bo'ladi? Shu ular bizga chiroyli komment yozishadi va oxirida IDlarini qo'yishadi va 5000 алмаз ni tarqatib tarqatib hammaga tashlab beraman. Agar не дай бог siz mani yutib qo'ysangiz, обязательно sizga boradi. Puli yoki алмаз sizga boradi. O'sha uchun xudo xohlasa manga болеть qilib o'tirasizlar degan umiddaman. Videoni oxirigacha ko'ring. Videoni oxirida kim yutishini sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Tayyormisiz M500 оружия sida? Go, go, go. Menga алмаз degan joyi juda yoqdi lekin. Hozir boshingizni ochib qo'yamiz, prям bilasiz har doimgidek. Qarang, не только 5000 алмаз ni olasiz, yokida pulini olishingiz ham mumkin. Agar yutsangiz, agar yutsangiz agar. Albatta, albatta Free Fire'chilar, mendan kutinglar. 5000 алмаз ham, pul ham meniki bo'ladi. Хорошо, хорошо. Ketdik bo'lmasa, boshlaymiz. M500 оружия sida. M500 ni оружия sini bilmaydiganlar uchun rasmni chiqarib qo'ydim. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Endi biz mana shu bilan оружие bilan birga bir o'tishamiz. Bo'lmasa nima qildik? Ketdik. Qonun jangni boshladik. Da, Ketdik. ketdik. Oy, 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 oy. Endi boshlandi bizaga. Xudo xohlasa, алмаз larni o'zim yutaman. O'zim obunachilarimga beraman. Balobonov Nozimga beraman. Конечно, bolalar, алмаз ni men yutaman. Hali deb ketdi. А так, qarang, bunday qilamiz. Kelishamiz, keling. Давай, короче, yutqazaman, алмаз ni sizga beraman. O'zimni sizga kim bermayman, o'zimni chepchagimga qoladi. Ya. Men obunachilarim mana har doim layklarini bosib, obunalarini bosib, поддержка qilishadi. O'sha uchun men, конечно, ular meni поддержка qiladi, qanday men ularni поддержка qilmayman, to'g'rimi? To'g'ri, hozir men yutaman, алмаз larni xudo xohlasa beramiz. Qani, keling. Mana o'tdi. Obuna Oxirida ko'ramiz, chat. Если что, headshot bo'la ber. Bilasizlar, legendaligim bilasizlar. Oy, блин! Хорошо. Hali yo. Man Hali, hali. bismillah. Да. Bitta sirni ochaymi sizga? Ish. Men atay qo'yib berimda hozir. Atay Kayfiyat tushib ketmas birdaniga. Да. Ha, типа obunachilar vahima qilib, obunachilar типа bo'ldi, bo'ldi, алмаз bizaniki deyish uchun, la, типа. Да. Obunachilar xursand qoldi. Haqiqatdan ham xursand bo'linglar, chat, xursand bo'linglar, haqiqatdan ham shunday bo'ladi. Qani, ketdik, ketdik. Shoshilmanglar, shoshilmanglar. Yaxshi ot keyin chopadi deydi, to'g'rimi? Ish, qani, ketdik. Manga обидно bo'lyapti. Manga обидно bo'lyapti M5. M500 da o'ynashni bilmas ekansiz. Да. Ha, o'ynashni bilmas ekansiz. O'ynashni bilmas ekansiz M500 da. Qani, oling. Yotib ketsa turib beraymi hali? Qo'lingizdan kelmaydi. Valla. Sağ. Yotib olgan. Qani, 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 o'shanda turing. Ya. Ya, tur. Ya. Qara, qara. Yo'q, yo'q, блин, читак ебаный. Ha, Ikkita bor. Чит yo'q-da, chitini yo'q-da. Yotib olinglar, nimadir nima. Aldavot, aldavot, aldavot. Чит i bor. Nozimni чит i bor. Ko'rdilarmi? Birdaniga shuncha headshot bera olmasdan bahona qildi, как будто yotaman, u bu qilaman. O'sha men чит im yo'q-da bu. Мужик Короче, bo'ling, мужик bo'ling. Shunga turdi, men bitta gap- o'tdi. Mag'lubiyatga uchragan odam bahonasi ko'p deb bekorga aytmaydi. Ikkita подряд Man, yo, bolalar, men ko'p gapirmayman. O'sha uchun mana bitta qilib yopib qo'yaman deyman. Mag'lubiyatga uchragan odamni bahonasi ko'p bo'ladi. Hech O'shaning ko'ramiz. uchun Oxirida ko'ramiz kim bahona qiladi. Qani, ketdik. Yo, блин, qimirlashingiz boshqacha bo'lib ketdi birdaniga. Degan. Bekorga kuchli игрок emasman-u. Tezroq o'ynab beraymi bundan? Tezroq o'ynab beraymi? Voy biling. Uzr, hayajonlanib ketdim. Ketaymi, SNS o'ynayman. Ay bilan. SNS ketdi. Ha. Ye bilan SNS o'ynash meni uchun emas. Voy bilan. Bitta bor, bitta bor, ikkinchisi ham shunday hozir. Tam hozir bitta boshlab beraman, bolalar qaranglar. Manimi? Hali Mani boshimga berasiz. Mani boshimga bermoqchimisiz? Ketdi SNS. Ha. Ye bilan qo'lim ishga botilib ketyapti. SNS o'ynash meni uchun emas ekan. Qanisiz? Oston emas, oston emas. Bir xil. Oy, блин! Охуеть! Ko'rasizlarmi chat? Ketdi. Ha. Oy, man urdim. Bunaqa bo'lmaysiz. Yotib urmadingiz. Menga ikkinchisi kerak-da, ikkinchisi bitta qaycherga. Siz yotib uring demayapmanmi? Farqi nima? Men qanday yotib uraman agar siz yotib ursangiz? Manga qiziq yo'q. 8 2x almaz oladi bu. Ey, 2x meniki bo'ladi, siz qaranglar. turib uryapsiz, ey. Qanaqa? Yotinma, yotinma, yotinma. Oy, бля. Бля, ko'k yotib olganda. Ha, yo, yotganimda urdi. Azar. Sikaman dedi. Ey, bular o'tib ketdi. Ay, Ay, Krisa, ay, Krisa. Oy! 2x. Va нахуй. 2x. Va нахуй. Yotib urdingizmi? Конечно. Конечно, yotib urdim. Videoga shu o'yin orqa qilamiz, bo'lmasa. Серьезно? Давай. Давай, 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 давай. Ay, ay, ay. Ali meni aldadi. Chiqing. Ay, buni senga oling. Qo'ng'ira, men bu yoqqa qo'ysam, bu yoqqa qo'ya. Ko'tmi bu? Нет, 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 нет. Rozi emasman men. Rozi emasman, rozi emasman. Rozi emasman. Ay, o'le. Man senga ochib o'tgandim, o. Look at me go. 2x dedi u. U Ha, yutsangiz agar beriladi, yutmasangiz berilmaydi u narsa. Men yotib urdim, yotgan joyida Yo, yotib urdim. agar yutib bersangiz, agar unaqa qo'shiladi bonus. Agar yutib ursangiz, qara, bonus o'sha yutsangiz agar bonus beriladi. Agar yutmasangiz berilmaydi. Men video olaman bu joyini. Обязательно. Seriyani ham ketdi ekan. Maqtagan Ali shayxlaring shumi? Yo'q, bilmayman. Ha, yotyapti. Voy бля, sog' bo'lma. Oy, блин, хорошо tegdi. Qochish kerak, qochish kerak. Xato qilib qo'ydim deganlar. Mana aldadim ko'p. Qaranglar, men buni shunday itaraman, qaranglar. Ey, bular o'tib ketdi. Ay! Ha. Дух блин, дух. Ma! Просто legendaligim his qilinglar, chat. Yo'q. O'sha. Mana shu joyda agar obunachilar like bo'lsa, поддержка qilib turishsa, agar haqiqatdan ham qaynab, "Давай, Alisher, almazlarni bizga bering" deb likelarni bosib, obunalarni bosib, поддержка qilib turgan bo'lsa, sizlar uchun от души o'ynab beraman. Onlarlarni hepsiga от души o'ynab. 3-3 счёт. Onasini hepsi 3-3 счёт. Demak, e'tibor beraman. Nima bo'ldi e'tibor berdim? 3-3 o'ynamagan. Как будто round 7 xayolimda, прикинь. Как будто. Ko'rasizlarmi, chat? Ali sizlar uchun harakat qilyapti. No, lekin foydasiz bu narsada. Foydasi yo'qmi? Chunki qarshida Manga, men turibman. manga ishongan insonlar hech qachon yuzini yerga qaratmayman, hech qachon. Bular ishdan chiqib ketdi. Ay. Ay. Ay blin. Nima gap? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Aytdimmi? Manga ishonganlarni yuzini hech qachon yerga qaratmayman. Ashali. Ay, blin. That'll be worth up my appetite. Man chat qanday imkoniyat qo'ldan chiqarardim hozir. So, ketdik lobbiga. Xo'sh, bu yerda endi tushuntiraman, bolalar, qaranglar. Aytdim, Nozim esingizda bo'lsa, men sizga aytdimmi, что agar meni yutsangiz, mana shu M500 aruzasida sizga 5000 almaz beraman yoki pulini beraman dedim, to'g'rimi? Da, to'g'ri. Va agar siz yutqazsangiz, agar dedim, bu 5000 almaz obunachilarga ketadi dedim. Endi obunachilar sizlarga tushuntiraman nima qilishni. Xo'sh, mana shu videoga bitta like bosasiz, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, обязательно obuna bo'lasiz. Kommentariyada любой bironta kommentariy oxirida IDlaringizni qo'yasizlar va всё. Men tekshiraman agar haqiqatan ham like bosgan bo'lsa, obuna bosilgan bo'lsa, и kommentariy yozilgan bo'lsa, oralaringizdan odamlarni tanlab chiroyli qilib tars tushirib beraman. 500 almazdan, kimgadir 300 almazdan, kimgadir 100 almazdan bo'lib-bo'lib tashlab ketaman. O'sha sababi uchun Nozimjon xafa bo'lmang. Videomiz qancha zo'r chiqdi-da, menimcha-da. Gapiring qani? Da. Man bitta narsa aytaman. Просто faqat bitta narsa aytaman. Hayotimda hech qachon bunaqa afsuslanmagandim. Gap yo'q, gap yo'q. O'sha gap bo'la. Agar nida O'yin uchun Abdushu rahmat. O'yin zo'r Jigar, bo'ldi. sizga- Ko'ryapsizlar, ikkita legenda просто так o'ynaydi bunaqa. Ha, rahmat. Nozim, men har kimga ham emas, bu birga bir o'ynab, qabul qiladigan vazifga har kimga ham emas. To'g'risi. Sizga kattakon rahmat. Abdushi, kech soat bilasizlarmi, soat kech bir kechqurun biza sizlarni o'ylab kontent qilamiz. Nahotki bitta kommentariyaga kirib Nozim Sila yozish Nozim uchun qiyin. Video boshida tugadi. Uf.